Bitta istig'for aytsak, astag'firulloh va atubu ilayh deb bir marta aytsak, Alloh 5 ta narsani va'da qilyapti. Yomg'ir. Ha. Chaqa, bola, bog', daryo deyapti. Nima kerak yana? Bitta xalqda rivojlanib baraka topishligi uchun, o'z unib o'sishligi uchun nima kerak yana? Bitta istig'forga Alloh taolo bog'lab qo'yapti. Astag'firulloh va atubu ilayh. Birodarlar, tinimsiz aytish kerak bu kalimani. Xususan mana ko'chada tijorat bilan yurgan, safarda yurgan birodarlarimizga shu aytadigan gapimiz shuki, hop tasbih aytganda tasbihingiz yo'qdir qo'lingizda. Namoz o'qisa desa sharoit yo'qdir, Qur'on o'qiy desa iloji yo'qdir, lekin mana bu tilingiz jahiz ichida svobodni aylanadi-yu. Yurakdan ishonib turib, birodar, Robbimizning va'dasi bu. Ikkilanmaylik. Astag'firulloh va atubu ilayh 5 ta narsa bor bizga. Bu oyatda va'da qilingani, yana hadisda va'da qilingan narsalar ham bor.